millatning asosiy belgilariga aylangan urf-odatlarni avloddan avlodga yetkazish va uni asrab-avaylash har bir insonning vazifasi. Bugun dunyoning sport o'yinlari qatoriga kurash ham kiritildi. Xalqaro turnirlarda chala, yonbosh, halol kabi atamalar ishlatilyapti va bugun o'zbekning yana bir sport turi dunyoni zabt etmoqda desak bo'ladi. Bugun ham xalqaro kurash assotsiatsiyasi va federatsiyasi tomonidan dunyoning turli mintaqalarida faoliyat yuritayotgan kurash hakamlari uchun onlayn tarzda seminar trening tashkil etildi va bu yerda o'zbek kurashida hakamlar e'tibor berishi kerak bo'lgan elementlar va qonun qoidalar o'rgatildi. O'zbek xalqining an'anaviy sport turlaridan biri bo'lmuş kurash 3,5 ming yillik tarixga ega. Kurash o'zbekcha so'z bo'lib, u qator qadimiy sharq adabiy manbalarida yakkama-yakka olishuv va ijtimoiy ko'ngilochar sport turi sifatida tilga olingan. Bundan 1000 yil muqaddam paydo bo'lgan afsonaviy Alpomish eposida ham kurash olis o'tmishda O'zbekiston zaminida ommaviy tus olgan eng sevimli va nufuzli sport turi bo'lganligi qayd etiladi. Darhaqiqat, o'zbek milliy kurashi asrlar davomida avloddan avlodga o'tib kelgan milliy o'yin. Bugungi kunda milliy kurashga bo'lgan qiziqish xalqaro maydonda ham ortib bormoqda. Keyingi yillarda o'zbek kurashi ham alohida kurash turi sifatida dunyo miqyosida tan olinmoqda. Yilda aynan kurash federatsiyasi ochilgan va endi biz onlayn seminarlarga, umuman hakamlar uchun seminarlarga qatnashyapmiz. Bu bizga nima beradi? Va sport vazirligining bugungi kundagi natijalari va rejalari qanday aynan kurash bo'yicha? Albatta, o'sha 1999-yildan O'zbekistonda birinchi kurash jahon chempionati o'tkazilgan va shundan so'ng kurash musobaqalari birin-ketin o'tkazib borildi. O'sha ko'pincha Termizda At-Termiziy xotiralar turnirlari Prezidentimiz sovrinlari uchun xalqaro musobaqalar, jahon chempionatlari, yoshlar, kattalar o'rtasida. Endi bu o'sha kelib pandemiya paytida birpas to'xtab turdi. Ayrim sabablarga ko'ra bu faqatgina kurash emas, butun sport turlariga o'z ta'sirini o'tkazdi va pandemiya paytida biz yana bir narsaga haligi bo'ldikki, onlayn o'tkazish, o'sha seminarlar nima, yo bo'lmasam o'sha o'zaro tadqiqot ishlari nima, masalan, oldinlari borib o'tkazishardi. Masalan, birin-ketin Sharqiy Osiyo davlatlariga, Yevropa davlatlariga borib turib, seminarlarni tashkil qilib kelishar edi. Bugungi kun bizga bu shunaqa bir qulaylik anaqaga ega bo'ldikki, onlayn tarzda mana bugungi kunda dunyoning 130 davlatidan mutaxassislar qatnashib, o'zlarini bilimlarini oshirishmoqda. Bunga albatta o'sha kurash xalqaro assotsiatsiyasi bilan bizni O'zbekiston milliy kurash assotsiatsiyasi birgalikda va O'zbekiston jismoniy tarbiya instituti, kurash instituti hamkorligida o'tgan paytda davlatimizni, hukumatimizni qo'llab-quvvatlashi natijasi. Chunki bizga bilasiz, kurashni o'ziga alohida moliyalashtiradi. Ham xalqaro kurash federatsiyasi moliyalashtiradi, ham bizni o'sha milliy kurash federatsiyamizga moliyalashtiradiki, chunki nafaqat kurashda chiqib medallarni qo'lga kiritish. Bularning oldidagi ikkita vazifa qo'yilgan. Biri kurashni xalqaro maydonda rivojlantirish, ikkinchisi esa masalan o'sha Osiyo o'yinlari bo'ladimi, jahon chempionatlari bo'ladimi, mana shu musobaqalarda albatta yaxshi natijalarga erishish. Kurash festivallarini Yevropalarga, Yevropa davlatlariga tashkil qilinishidan asosiy maqsad bugungi kunda o'sha sport o'rnasi vazirligi hamda xalqaro kurash assotsiatsiyasi bilan hamkorlikda shu ishda olib borilmoqdaki, maqsad bugungi kunda bizni kurashimiz Osiyo o'yinlarining joy egallagan. Chunki bu bir kompleks musobaqa. Bu katta narsa. Masalan, deylik, 40 ga yaqin davlatdan 40 dan oshiq sport turlaridan ishtirok etishadi. Osiyo o'yinlari. Endi Yevropa o'yinlari sari qadam qo'yilmoqda. Va bizda bugungi kunda yaqin orada o'tadigan avgust oyida o'tadi bu Koniyada Islom birdamlik o'yinlari 57 davlat ishtirok etar ekan. Mana shu biz sport rivojlantirish vazirligi mutaxassislarimiz o'rganib chiqishdi. 57 ta davlat ichida 25 tasida kurash rivojlangan. Bizni o'zbek milliy kurashimiz rivojlangan. Bizni hozirgi maqsad vazifalarimiz mana shu Koniyada taqdimot sifatida kurashni o'tkazish va o'sha qolgan 57 davlatda ham o'zimizni kurashimizni rivojlantirish. O'sha yerda o'zida ham mutaxassislar yetkazib berib, onlayn holatda mutaxassislarni tayyorlash, kerak bo'lsa murabbiylarni jo'natib, o'sha shu qolgan davlatlarda ham kurashni rivojlantirish. Bu bizga nima beradi? Chunki albatta o'sha olimpiya sari qo'yilgan qadam shundan boshlanadi. Qachonki shu sport turidan qit'a chempionatlari, jahon chempionatlari va kompleks musobaqalarga kirsagina o'sha olimpiya o'yinlariga tan olish jarayonida
turlar va keyinchalik bosqichma-bosqich bu narsa ko'rib boriladi. Bugungi kunda dunyoning juda ham ko'p davlatlarida o'zini sport turlari bilan olimpiya o'yinlariga qatnashish ishtiyoqi yurgan yuzlab mamlakatlar bor desak xato qilmaymiz, lekin shular orasida biz o'zbek kurashini bugungi kunda kun sayin rivojlanib borishi va albatta avvalambor bizga hukumatimiz tomonidan berilayotgan e'tiborlarni ham moliyaviy ham ma'naviy qo'llab-quvvatlashlarini natijasi deb bilaman. Xalqaro kurash instituti tomonidan O'zbekiston davlat jismoniy tarbiya va sport universitetining sport majmuasida Janubiy Sharqiy Osiyo davlatlari kurash federatsiyalari hakamlari uchun xalqaro onlayn seminar o'tkazildi. Unda Zoom platformasi orqali Xitoy, Yaponiya, Mongoliya, Janubiy Koreya, Tayvan, Makao, Pokiston, Afg'oniston va boshqa milliy kurash federatsiyalari hakamlari qatnashdilar. Kurash ham xalqaro ham mahalliy o'yinlar qatoriga kiradi va kurashda hakamlardan asosan nima talab qilinadi? You know, we have at the international level we have three levels. Bilasiz, xalqaro kurashda hakamlikning 3 darajasi bor. Hakamlikda darajalar turli yillarda olinadi va ular har doim o'rganishda bo'ladilar. Hakamlik qilish uchun siz 22 yoshga to'lgan bo'lishingiz va milliy federatsiya tomonidan tavsiya qilinishingiz kerak. Bugungi kunda o'zbek milliy kurashi turli davlatlarda ommalashib bormoqda. Xususan joriy yilning noyabr oyida biz jamoamiz bilan Hindistonga yo'l olamiz va u yerda ham shunday seminar treninglar tashkil etmoqchimiz. Bugungi onlayn treningda ham ko'plab davlat vakillari ishtirok etdi va biz ularga kurashni boshqarish usullarini o'rgatdik. Bugun ko'rdik, maydonda siz hakamlarga va onlayn tarzda boshqa ishtirokchilarga qoidalarni o'rgatdingiz. Bugun qanday qoidalar ularga o'rgatildi? We taught them the actual refereeing. Biz ularga kurashning qoidalarini avval ham o'rgatganmiz, ammo oxirgi kongressda biz kurash qoidalariga o'zgarishlar kiritdik. Shuningdek, biz yana qanday yangiliklar qilsak bo'ladi degan savolni o'rtaga tashladik, chunki Hindistonga borish noyabr oyida va bizning hakamlarimizda hali vaqt bor. Bugungi onlayn seminar treningda biz ularni yana ham faol bo'lishga chaqirdik, sababi keyingi yil Osiyo o'yinlari Xitoyda o'tkaziladi va bu ular uchun yaxshi imkoniyat. Xalqaro kurash assotsiatsiyasi va Xalqaro kurash institutining tajribali ekspertlar tomonidan kurash hakamligiga doir barcha qoidalar va ko'rsatmalar nazariy va amaliy tarzda o'rgatildi. Mazkur xalqaro onlayn seminarni o'tkazishdan ko'zlangan asosiy maqsad Janubiy Sharqiy Osiyo mintaqasidagi kurash federatsiyalari hakamlarini tayyorlash va qayta tayyorlash. Nufuzli xalqaro musobaqalar oldidan hakamlarning bilim va malakasini oshirishdan iborat. Hakamlik qilish har doim qiyin, chunki ikki tarafni ham har doim nazoratda ushlab turish kerak. Mahalliy va xalqaro kurash turnirlarida hakamlardan nimalar talab qilinadi? Asosan nimalarga e'tibor berish kerak? Koronavirusdan faqat hozir internetdan ko'proq internetdan qilyapti, lekin u koronadan chiqqandan keyin hamma urgangan, internetdan urgangan odamlari O'zbekistonga keladi. Keyin urganadi. Kurash institutidan orqali ular O'zbekistondan kelib, O'zbek tilini ham o'rganadi, O'zbek xalqini millat ham o'rganadi, o'zi ketadi. Keyin kurashi ham, keyin olimpiya chiqishi ham bizni xohlaman. Keyin ular ham film bo'yicha hamma kuchliklari borda, kuchliklari. Lekin film bo'yicha hali kurashi bo'yicha qadan kelgan, nimadan kelgan kurashi? O'zbek 3,5 yildan oldin bu yerga hozirgacha bordi kurashchi. Nima ichkariga bor narsalar o'zi institutdan o'zi o'qiyapti-da shu. Undan keyin hakamlik nimadan challa, nimadan hallol. Eski hakamlari o'zi bitta o'zidan shunaqa qilgan. Hozir 3ta hakam bor. Hali ham siz o'rganyapsiz. Va yana bir savolim, siz asli qayerliksiz va o'zbek tilini chiroyli gapiryapsiz. Qanchadan buyon hakamlik qilasiz? Hozir hakamligi 20 yil bo'lyapti-da, o'rtacha shunaqa bo'lib, 13 yildan O'zbekistonda millatlarni yaxshi ko'raman-da, Koreya millat bilan O'zbek millat bilan yaqin, juda yaqin. Odamlarga hurmat qiladi. Kurash ham ichkariga birinchi boshlanganda paytdan hurmat qiladi-da, tajim qilib. Keyin yetdimi, vikazizdimi, tajim qilib, o'zi tugatadi-da. Odamlardan hurmat bor-da u ichkariga. Demak, ikki millat bir-biriga o'xshaydi. Ha, hurmatli o'xshayapti. Keyin odamlari ham, ayollariga ham, yosh katta odamlarga hurmat bor-da shundan. Shuning uchun O'zbekistondan yaxshi ko'raman. Shuning uchun O'zbekdan yashayapman. O'zbek tilini o'rganyapman. Xalqni ham o'rganyapman.
Bilamiz, O'zbek milliy kurashi ham Osiyo o'yinlari tarkibiga kiritildi. Endi harakat albatta Olimpiya o'yinlariga. Qanday ketyapti hozir kurash assotsiatsiyasining mana shu harakat? Bo'layotgan seminarlar bo'lib ketayotgan. Mana Dubayda o'tirgan seminar, Italiyada o'tirgan seminar, mana bugungi kunda Toshkent viloyati Chirchiq shahrida o'tirgan seminarlar hammasi shu oldingi shu kurash rivojlantirish masalasida hammasi Olimpiyada kiritish masalasida ketilyapti. Olimpiyada kiritish uchun hozirgi kun kelyotgan mana shu VADA degan tashkilotga kirdik. Bu VADA degan tashkilotda bor bizlar. Mana shu sekin-sekin hammasini shu qilib ko'proq davlatlarni yig'ib, ko'p davlatlarda hozir mana o'tgan musobaqalar o'tilgan oldingi musobaqalar hammasi mana shu hammasi Olimpiyada kiritish masalalarida shu o'zimiz milliy kurashimizni rivojlantirishda ko'zda tutilyapti. Asrlar davomida o'zbek xalqining eng ommaviy va sevimli milliy o'yinlari qatorida e'zozlab kelingan qadimiy yakka kurash turi, kurash bo'yicha nufuzli bellashuvlar endilikda dunyoning 5 qit'asida muntazam tashkil etib kelinmoqda. O'tgan davr mobaynida kurash bo'yicha kattalar o'rtasida 12 marta, yoshlar o'rtasida 8 marotaba jahon chempionati va ko'plab xalqaro turnirlar muvaffaqiyatli o'tkazildi.